Aýdyň ýara yşgyna ereýän Meňzär aýa nar ýaňak bezeýän Ol dildara aýdyň şirin janym awara Ýürek zara erkim ýok sabryma Gelse ýara nur paýla ömrüme Zülpü tara bagladym ömrüm men intizara Bakanda gara gözleri doňup duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün gerdenimde daşany men Bu halyma seret razy bolaý ýürek ýanyp dur Bakanda gara gözleri doňup duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün gerdenimde daşany men Bu halyma seret razy bolaý ýürek ýanyp dur Gözel ýara ýaz eýläp gyşyny Gözel ýara gül bezäp daşyny Gözel ýara aýdyň kalpda közi geldi ýanara Ýürek zara erkim ýok sabryma Gelse ýara nur paýla ömrüme Zülpü tara bagladym ömrüm men intizara Bakanda gara gözleri doňup duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün gerdenimde daşany men Bu halyma seret razy bolaý ýürek ýanyp dur Bakanda gara gözleri doňup duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün gerdenimde daşany men Bu halyma seret razy bolaý ýürek ýanyp dur Bakanda gara gözleri doňup duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün gerdenimde daşany men Bu halyma seret razy bolaý ýürek ýanyp dur Bakanda gara gözleri doňup duran nyşany men Müň aşygyň söýgi ýükün gerdenimde daşany men Bu halyma seret razy bolaý ýürek ýanyp dur Xorazm.net taqdim etadi. Ahdi muhabbatıma sadık olmuşam ben Sevgime bir ömür layık olmuşam ben Ahdi muhabbatıma sadık olmuşam ben Sevgime bir ömür layık olmuşam ben Bir ay yüzlü yar var aşık olmuşam ben Sevsem öldürerler, sevmesem ben ölem Bir ay yüzlü yar var aşık olmuşam ben Sevsem öldürerler, sevmesem ben ölem Sevmesem ben ölem Bir ay yüzlü yara Sevmesem ben ölem. Bir ay yüzlü yara aşık olmuşam ben. Sevsem öldürerler, sevmesem ben ölem. Düşüp bela türüne, yollara iz saldım. Birini vermen deyip kalbime söz saldım. Düşüp bela türüne, yollara iz saldım. Birini vermen deyip kalbime söz saldım. Ben bir sevgi bağına, çiçeğine yüz saldım. Üzsem öldürerler, üzmesem ben ölem. Ben bir sevgi bağına, çiçeğine yüz saldım. Üzsem öldürerler, üzmesem ben ölem. Üzmesem ben ölem. Bir ay yüzlü yara aşık olmuşam ben. Sevsem öldürerler, sevmesem ben ölem. Bir ay yüzlü yara aşık olmuşam ben. Sevsem öldürerler, sevmesem ben ölem. Sevgilim bolar mı bir tutin elinden? Canım gepleşeli sevgini şertinden. Sevgilim bolar mı bir tutin elinden? Canım gepleşeli sevgini şertinden. Bir ay yüzlü yar var ben onun derdinden. Ölsem öldürerler, ölmesem ben ölem. Bir ay yüzlü yar var ben onun derdinden. Ölsem öldürerler, ölmesem ben ölem. Ölmesem ben ölem. Bir ay yüzlü yara aşık olmuşam ben. Sevsem öldürerler, sevmesem ben ölem. Bir ay yüzlü yara aşık olmuşam ben. Sevsem öldürerler, sevmesem ben ölem. Bo'ldi, qaytdi. Asta yurib qo'ydi. Tamam. Saat 8'e 40 Ilmaga tegizib qo'yay hammasini. Endi men Kechim qani tabingizda? Singlim? Aqani? Tayinlab turdi. Iloji yo'q, ko'zimizga olib olamiz. Ay, молодец. O'zimizniki odam, o'zimizni. Xush keldin. Farqlar ha kelasan so'ng. Kelaman. Lekin o'tib bermay o'rliqqa kirmaydi ha. Ha. O'rmaz, o'rmaz. Opa, eshik qoldimi? Alaykum salom. Xush keldin. Suyushib o'tirmay sal-sal. O'tin chizasiz. Keyin siz ham o'tavering bu yoqqa. Kalksan abi ketersin yanlış o kadar. Nasip kısın, ölenmeden şu Tozadan qo'ying deb qo'yapsiz. Tozadan qo'ying deb qo'yapsiz. Ha, tozadan chayqinadi qo'yaman, hech sorun değil. Xush keldin abimna. Choy qo'ying. To'ylar nasib qilsa yaxshi o'tsin. Kamila bilan kuyovim. Ko'proq xizmat qilsin, hamma to'yda qatnashganlar bilan. Aslida yoshlar baxtli. Evet, baxtli. Rohat ay? Hamisha to'ydan bo'lsin. To'y demayman. Kim aytmasin, Timur. Oxiri mening to'yim bo'ladi. Kim aytmasin? Hamma yerga yuribsiz, ismi qilib. Qo'shilamiz. Jel baxtli bo'lsin. Sen oshnasi kelsin, eshikni och. Kelin olib keldik. Bermaysizlarmi kelinni? Nimaga? Kelin olib keldik, bermaysizlarmi? Yo'q. Asosan kelin olmoq yo'q. Nimaga? Yo'q. Nima Timur? Mana kelinning jamoasi. Qulfing. Sen shu bilan kelin olmoqchi. Nimaga olmoq bo'lmaymi uni? Eshik javob. Jil gap bilan so'ramalar, jil gap bilan. Mana ochsin eshikni, o'zimiz olib ketamiz darrov. Yo'q. Menda shu oladi dedi. Bilasanmi, ham kelin. Ava, inemmi? Inem eshik ochilmaymi? Mayli, marfuchi mayli. Bachalar bo'sh ketmalar. Kuyov. Kuyov. Ta'zim. Ko'p yashang. Ko'p yashang. Siz yashang, baxtli bo'ling. Endi ikkovi o'ng oyoq bilan ko'rpani ustida ichiladi. Bittani bir ochaylik. Tamam. İşte qaytarib bo'ldi, ko'ramiz. Oynalamiz kelin. Aha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Oyna kelin. Bismillah, ko'rpani ustida. Tamam, kosmetik o'yinini. Ayam bilan baqana. Ayam bilan baqana. Chimildiq bormi? Hozir janoqlay qamoq tutamiz chimildiqni. Hozir janoqlay. Главный kamerada. Kiysin, ochdi. Ayam bilan ham kiysin-da. Sen bilasanmi? Chimildiq, cebim bo'sh. Ha? Qizijik, Suratga. Nadir, suratga. Ke? Nadir avjamisiz? Nadira. Nadir oling. Oldingmi? Bu surat video deb turibdi Anvar sizlarga. Video alayım. Chiqaramiz. Endi Ayamgul opa keldimi? Ayamgul opa? Jonini ochib qo'ysam. Halasi degan qichqiringlar, halasi deb kelsin. Kelinni halasi. Kiymay turib bu yerda janob. Bo'ldi, tushirdim. Ovcha. Suratga tushib qol, asan chopon papani kiygizaylik, mana yoqqa o'tamiz. Opa, kiyindirib suratga Keyin suratga tushib, chopon papani kiygizib qo'yamiz. Ha. Endi Qani qudag'aylar, qudag'aylar kelin. Ha. Ketayotganda qilamiz. Ketayotganda shu yoqdan tura chiqib ketadi. Qarang, qarang, qarang. Qarang. Qani qudag'aylar? Qudag'aylar. Tamam. Yine o'tin. Opa keyin. Tamam. Kim olyapti qani? Video olyapti, video olyapti. Ha. Ay, telefon ochib turganmiz, hali hammasi qarayvering. Hammasi. Bir boshlab qarab o'tib ketdi o'zi. Qudag'aylar ham chaqiringlar endi. Kelsin, so'ng birdan shu yoqda o'tkazib chiqib ketamiz. Mana yoqqa o'tadi, ovqatdan so'ng, ha? Yana bu yoqqa kelib, yana qaytadan. Qizlar pasib ketyapti. Qizlar pasib ketyapti. Bilaymi, uni past ekan, nima qilaman bilmaydi. Men shuni to'g'rilaman deyapti. Bo'la. Qaytarib ishlanglar. Qarasi turaversin sidra. Qaradi, qudag'aylar. Degan yoqqa o't. Ha, telefon o'rganib qoldi, 3-4 kizib. Suratga tushayotgan bormi? Tushsin, osam chopon papani kiygizib mana yoqqa. Shuni qilsam tushsin kelin. Pastroq, sal pastroq. Tamam. Betini ko'tarib turib, Ko'vicha, oshnasi. Oshnasi qistirdi endi. Sırada deb-mi? Kimga berishni turgazamiz bularni? Bo'ldimi, tushib bo'ldinglarmi? Do'stiga qistiraymi, xalasiga qistiraymi, kaysiga qistiraymi? Hammasiga. Hammasiga qistiraymi? O'yna, shuni tashladimi? Endi choponni kiygizib, O'yna kimning qo'lida qoldi? Cho'lda ayrilmaymi? Yo'q, O'ynaymizmi? Yo'q, hozir Qanday birdan chicha ayratganda ham Şey, ırımcılıktan. Tamam, endi ketaymi? Ro'moldan so'ng o'ng Bu taraf. Keysin, keysin chopon. Belini ham qattiroq baylayvering. Qorin bormagan, ko'rmagan. O'tmayapti. Ha, belbog o'sha qilsaydi. Kelindi. Bachchada Murutlari bor, shaptaydi. Qorni shishib bilinmas. Choponni chiqarganda Opa o'zi. Nima hali o'tirganmiz, chiq o'rga chekilgan Shu yoqqa o'tadi-da, kelin bilan bilan chichadi. Chopon kiyib o'tirmaydi. Yo'q, so'ng chichadi-da, hozir Chichadi, so'ng yoqqa. Ha, chichib o'tiradi, o'zi ham. Chichib o'tiraveradi. Choponingiz kiydingiz boshdan? Choponingiz kiygan bo'lsangiz, chopon belbog ham. Endi o'tirma. O'tirma. Turkatib qilib o'tirma. O'tirsin. O'tirsin. Mana bizim qizimiz qo'shirak. Yo'q, kuyov mushirak. Yo'q, kelin mushirak. Kuyov mushirak, kuyov. Chachini sipalay, chachini sipalay. Kuyov shu. Kelin, kelin. Hikoya ushiraymi? Qon qichqiringlar da. Kuyovmi, kelinmi? Kuyov! Kuyovmi, kelinmi? Kuyov! Zara, Zara. Hali oyoqqa tushgansin, oyoqqa. Men turkaman. Rohatay aytib turaysan, o'tib Arkadan kim? Arkadan, arkadan. Ayna qaratib chiqmoqmi? Bir aynaga chidorda sig'masin. Ayna qaratib, ayna qaratib, ayna qaratib. Kichik ham beramiz. Ha? Tabii ki. Baxtli bo'lar mani. Ayrilmay yurgan pushta Nasib bo'lar. Baxtli bo'l. Bo'ldi, ketding undan anaqa. Ayna ko'rib. Oyna kirkazgichga. Jip kirkazgichga. Ko'ylak turgan. Qayerda shu pulni endi? Yo'q. Yo'q. Bu boshqacha Oz oz bo'ldi lekin, oz bo'ldi, oz bo'ldi bachalar. Jip biz. Az az az. Oğlum jip tikkich. Bo'ldimi? Bo'ldi. Opa buni ol. Boshqa? Bu yoqda bo'lsa aytgan bo'lsa, qo'l ko'tardan davom et. Baxtli bo'lsin, nasib qilsa nima deyman, anglab o'zing Katta baxtli bo'lsin, baxtli baxt topsin, qo'sha qarib, ul qiz ko'p bo'lsin, ina-otasi vafoli kelin kuyov bo'lsin. O'ta o'ta Timur o'tsin. Kelin kuyov chiqmayman, nimaga? Gitme, ikkizi qila, o'yinimizni qilyaptilar, o'yinimizni qilyapti. O'yinimizni bo'lyapti. Aa, o'yinimizni bo'lyapti. O'yinimizni bo'lyapti ular. Nimaga o'tadi? Ha? Nimaga o'tadi? Yo'q, nimaga o'tadi? Ha? Nimaga o'tadi kelin kuyov? Kelin kuyov nimaga chiqmaydi? Yo'q, endi unday bo'lmaydi. Oshnalar shu yerda ya. Timur oshnalar shu yerda. Mana, mana, Endi chiqardir-da endi. Endi chiqardir-da endi kelin kuyov. Oshna qo'yib yuborasiz. Nimaga endi chiqardir-da endi. Voy. Ha? Anday qilmanglar, unday demanglar. Endi kari bo'lyapti. Qizim, ro'molni ham chechib qo'yib. Tushib bo'lyapti-da. O'tir bu yerga. Keyin o'tirma bu yerga. Bachalar o'tirma, o'tirma. O'tirsin, endi qolgan o'zini qo'shilsin. Shakar bir piyola qo'yib beringlar. Boshladik deysan. Shu bakallar, kumush bakallar qo'yib turdi. Oldi bunda, oldi, oldi. Ha, bormi piyola? Gapirman deysan. Ama bakalım Hele qo'shiq bor. Bor, bor qo'shna. Bor, bor nasib bo'lsa. Yıllarda 5 yıllarda şu oturmak nasip bo'lsa. Sizlar ham qo'shilinglar. To'ylar muborak bo'lsin. Yaxshilar baxtli bo'lsin. Sen ayting. Muborak to'y muborak. Muborak to'y muborak. Mehmonlar quvlab kelsa, hamma xursand bo'lsa. Mehmonlar quvlab kelsa, tovushi yetar osmonga, har kim shukur etsa. Tovushi yetar osmonga, har kim shukur etsa. Sazandan çal sazını, eyleye ağzını. Sazandan çal sazını. Dasturxon qo'ygan zatni jiyma-da. Boshda eshitilmayapti. Tamam işte içecek. Dost, toyun mutlu olsun. Nesip olsa endeki toylarda da şey oturmak bize de müyesser etsin. Bahtlı olun nesip olsa. Bile yaşap, bile bir ömür kararmak nesip etsin. Qattiq bo'lsin. Sizga achib ketsin, qasr bo'lsin. Stakandan ses chiqmasa sirdan chiqmaydi. Gidelim mi? Başka ne diyorsun? Nasipse bahtlı bulmak nasipse bir yıl yaş yaşı bitecek toyda ondan sonra bir yıl indeki yıl nasipse iş koyularak yürüyecek de. Oldu oldu. Çağrı bir teşkil ettim onu ücretle 2 yıl yaparsın. Sino tepeyim. Qor degan she'r o'tkazib joyim. Açıyorum olmasa dostlara. Ya uyalып qaldingmi? Uyalganmiz, nasıl uyalganmiz? Aytdim unda kameralar sizga boryapti. Bilmayman men. Şu uyga kim yurganda gaplar hali. Başla. To'yimiz qutlu bo'lsin. Baxtli bo'ling kelinlar. Hech ham gülerimiz, gülerimiz olmasın. Arzularınız yetkizinglar. Ishingizga qadr bor. Bizim bir saat fayda az. Kamchiliklarimiz bormi? Yo'q, yo'q opa. Xudolar, xudobaylar. Yo'q. Siz demadimmi? Shoshdim, hech gaplar yo'q shu. Gap o'jiran unda. Ha, gap ketib qoldi. Boshqa nima deymiz? Baxtli bo'ling. Qo'sha qarasa, nasib bo'lsa yilda beshikda o'tirib Nasib bo'lsa. Shu İngilizce'de karışık. Bu yoqda nechlik o'tdi? Gap aytganlar kelaversin. Lan bor, bir-biridan o'sha do'stlar gapirmaymi? Hamma gaplab bo'lmadi. Ov, ov. Qaytadan gaplashasiz. Haftarib boshladi. Sen shakilda o'tiribdi, bu yoqda ham birov ko'rmaydi. Borasan. Endi stakan olib qo'ying. Hamma zot bor. Ma'ruf qanday? Biri, biri shular. Hammasi bor. Ey yashang. Ey yashang. Sardor aytadi, seni bilmayman, bachchalar gaplatdi, nima qilib? Bachchalar. Ha, o'yil. O'ylab ketsin. Kim qizmaydi? Hozircha Hozircha. Qam yoqar sen debdi, nima bo'lyapti bu? Bunday qilyapti debdi. So'ng qani debdi shu manchxon aytirg'ich deb chaqirdi. Ular bordi. Komandir ishlab жаңағы молодойға debdi, aytmabdi da. Debdi, aytmabdi. Debdi, sen debdi, dekan debdi, aytami debdi. Жаңа ichidan xudoni turibdi, na desa aytib bermasin debdi. Debdi, aytib beribdi-da жаңа. Öğrenmen de. O, öğrenmen de, öğrenip qo'ygan da o'sha жаңағы. Armiyaga bordingmi? Ya endi boramiz. Endi может, может tema. Endi zo'r aytsa. Ishda aytmasa so'ng tong otgancha Armiyaga bir qara, armiyaga borsa o'zi o'rganib ketsin shu joy. Armiyaga bormaymiz biz. Qo'shib qo'ydi, bizim shu. Timur, Malika yaklaş. Yaklaş. Hadi dostlar. Dostlar gapiracağımlar. Maruf, Kamila, baxtli bo'lar. Eng yomon kundan shunday bo'lsin. Yani 9 ay olsun, beshik to'ylarida o'tirmoq. Sizlar gapirmaysizlar, bir qaror o'g'li. Tursam bo'ladimi? Asosan tursam. To'yda nasib bo'lsa oqshom o'sha yoqdan. Yoshlar bir duo bersa, yoshlar duo bersa bir tushkasin. Jezani chaqir duo bersin. Jezani. Ya da hala jezada ishga jeza to'ydami? Keyin duo berib qolchamiz. Sen kattasiz. Shunda bir gap kutamiz. To'g'ri, sen oldinga keldi. Hech kim bo'lmaydi. Kutamiz. Shunda joni yaxshi bo'ladi. Kechgacha ikkovimizga ish bo'ladi qolsin. To'g'ri, eslatga tushiraman. Ha? Kim ota hali bacham? Nariyoqqa shu qizni bir keyin keyin olib tarafdan o'taman. Yo'q, sen shu yerda dasturxonlarni bersin, chiqasiz. Men olaymi? Qizim qo'shakari topgan to'yga nasib bo'lsin, o'g'il chaqang ko'p bo'lsin. Ish qilib eng yaxshi ko'rgan kundan shunday bo'lsin. Baxtli bo'lar. Choponni kiysa kiyib chiqsin. Kiyib chiqsin, mashinamni chopib kiyib chiqsin. Zaytanım benim öyle koyduğum böyle gerek. Alay alay qo'ymayman. Ay, bu gapni bo'sh qilmang-ku. O'tib ketasiz. Timur Timur. Valiz qani? Valiz nerede? Ko'rinmay turibdi u. Ha? Ya nerede valiz? Tushmadi. One minute. Voy. Boshda sizning qardigangiz kiyinish. Qardi. Problem şurada. Qardigansini kiydirib jo'nak birinchi, valizini o'zim olib chiqaman. Timur. Ol. Partinkasi qani? Partinkasi yo'q. Partinkasi yo'qmi? Jalang'oyoq kuyov. Jalang'oyoq endi kuyov. Jalang'oyoq ketmaydi, nimaga jalang'oyoq ketadi? Jalang'oyoq ketadi. Eller cebadagi. Deringa deringa ketsin. Ha, deringa deringa ketyapti u zaten. Chuqur. Ko'rinmadimi hali partinka? Partinkasi, mana partinkasi. Endi endi Yo'q, bo'lmaydi u. Kel. Eshikka. Do'stim, sen ingizda chiqib. Qani valiz? Bir partinka. Valiz qani valiz? Valiz chiqayam. Valiz chiqar. Valiz chiqar. Eshikchi ham bor aka, kelaver. Eshikchi ham bormi? Eshikchi ham bormi? Ha? Unda ham bo'ladi. Eshikchi ham bormi? Oladimi? Birinchi valizni olib qo'ying. Mana eshikchiga, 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 eshikchiga. Tiri jonivor. Valiz, valiz olamiz. Valiz olamiz zaten. Endi işte. Açılış qiyin-da picha. Bo'lmaydi endi, bo'ldi ular. Bo'lmaydi. Hata bor. Mana valiz. Bo'ldimi? Ha, bir necha zot bor bu yerda. Mana ham bu. Qaytdi. Nima yapman? Bo'ldimi? Valizlarni Ammasiga chiqmayacak deydi. Qizlarga chiqmayacak. Chopon kiydigan ammaga chiqmayacak deydi. Qizlarga kiygan katta kattalar chiqmasa. Ben. Ha, shunday. Bo'ldimi? Qaytdi. Eshikchi. Eshikni ochinglar eshikni. O'g'ri ochilyapti, ochilgisi kelmayapti. Ochilmayapti. Ochamiz uni. Ochilgisi kelmayapti. Jo'la, jo'la, jo'la. Jo'la. Jo'la, me, jo'la. Benim piyoda mashinasi. Piyoda mashinasi. Keyin chiqsin. Da mashina mindiramiz bo'ldi. Tamam, şimdi mindiramiz. Girdi janga chiqadi. Yo'q, yo'q. Sen mashina bu yoqqa turadi, tog'a. Tog'a mindiramiz. Tamam, Şöyle, o'ng tarafda mindirasiz. Tog'a, tog'a mindiramiz. Tamam, bo'ldi. Bachalar o'tirib, bunday demay, qaramoq endi. Qaradi, qavo, qaragan, ko'ryapman, bir, ikki, bachalar ko'rib qaramadim. Ko'ryapman, bir, ikki. Tamam. Har kimning ham o'zi suygan yori bo'lsa dunyoda, yo'llariga qarab turgan dunyoda. Bugun seni Qarada. Yig'lama qiz. Tamam. Qarada. Bu yoqqa o'tmaymiz, reis. Buni o'tkazib foydasi. Yo'q, olamiz. Qarada. Tamam. Qarashingizmi? Endi qudag'aylar uyga ketadi. Qudag'aylar kelsin biz bilan. Yoshlar aylanib ketadi. Har bir mindirayotgan o'rnisin. Siz qarashing. Yo'q, siz yo'q, yo'q. Birinchi do'stimsin. Qani do'st? Nilufar birinchi seni. Kelinni Kamila. Bilmayman desam. Oldu mu? Tamam. Oldu, rahmat unda. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda manga bala gap otadi yomonda. Xorazmni salom aytdim salomda, qo'shiq aytib geldim sizlar tomona. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda manga bala Endi boramiz. 5 bo'lib qarasha, 5 bo'lib. Stakan qo'ya. Qo'lini juvonliqqa tebiraman. O'g'izxonda Qaradi. Bo'lmadi, bo'lmadi, qarashinglar. Qarashinglar. Buni qizlarga qo'ying. Qara bir qo'ying. Ular qudag'ay bo'lib ketdi. Ular kuyov tarafnikida. Hozir biz ham boramiz u yoqqa. Nilufar. Ozroq ozroq qo'yaveradi. Ozroq qo'y, yetmay qoladi. Oldu mu acaba? Yo'q, kasb emas. Tamam. Adnan razı olsun. Beringlar. Bo'l bo'l. Qara, Adnan razı olsun. Nilufar gapir. Res, res. Narma. Oshnalar gaplashdi birinchi kuyov tarafdan. Hisobi qo'yibdi. Menga berasizmi? Menga berasizmi? Kamera joppa. Yana beringlar qani? Stakan bering. Ham bormi yana stakan? O'rtada ochda chetga oqsa ketar. Başka? Benim şeyim de yurttan. Başka cemaat Şey, bir marta ochilsa, Bunga otilmasin. No, ishlansin. Barna, bir dakika barna. Sal izrak suyuşturma. Sal izrak. Tushing tez mashin keldi. Sal izrak suyuştur. Ha, oshnalar endi gaplashsin. Gaplashsin, kim gaplaydi? Cuma gaplaydi, endi gaplashsin. Yaptığı onda başlamam nima degan qo'ying bugun shunday mutlu kunda biz ham mutlu yuraylik da eng yomon kunni ham shunday o'jirsin. Bugun bayram ha. Qanday to'y? Bugun bayram. Unutmaylik endi. Mana shunday nevara to'ylarni ham ko'rib inshaalloh 9 oydan so'ng beshik to'ylarni ham ko'rib yuraylik. Oldi, oldi, oldi. Oldi, oldi. Ko'rsatib aylantirasiz. Ural deganlarga hozirsin. O'nta kamera menga gapir degan. Fanta bilan. Qizlar aytib beradi. Qizlar. Ichdingmi? Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, bor bormi? Men shuni olsam, men shuni olsam nasib bo'lsa. Yana fanta bilan. Yo'q, sen buni o'zing ber. Hemşehri'de yaşlı oynap degeni yürüyüşüne hep öyle bunlar. Yani İslam yaşlılarını gördük, gördük, hep öyle mutlu bunlar, bağıtlı bunlar. Bura bura sadık bunlar, vefalı bunlar. Ne Hep buldun mutluluk Nilüfer? diliyorum. Katta canavar sabit şu pozisyonda buldum ha. Yok, hep birlikte. İşlerle katlansın mı değil mi? Tanışkandan her cana toyga tanıma. Daşı jo'q. Urushmanglar deydi jurnal. Mana kassa tabaq sunsam sizlar sunmay Aynen uçmasın kassa tabaqlar. Yana aytib beray. Bunda aytdim unda. Qaynona kelin bu aqllar nasib bo'lsa, nima desam bo'ladi. Uylarında hamisha baraka qochmasin. Endigi yillar nasib bo'lsa, Yevropalarda o'tirib, og'ziga bo'lib, hamisha qatnashishimiz nasib qilsin. Bundan ham, yomon kundan ham hamisha oldinlarda bo'ladi. Yana bir Ichidagi osildim Nilufar Timur nazar qilib. Doğuşturmay qo'yma, doğuşturma tashlab yuboradi. Yo'q. Ki Qattiq urama. Timur mayli tushundik, qizlar ko'rib o'tib aljiramaga keragi yo'q. Yo'q, qattiq urama. Qo'ydiki. Turtmay qo'ydiki Alloh. Qizlar ko'zi tiyayotgan shu istiqonsi tushib ketgan qara. Hechga qaror bachalar. Qochirmaman lekin volisda. Nasip bo'lsa og'zibir bo'linglar. Esas shu hamisha kulib yuringlar. Nasip bo'lsa bundan so'nggi yillarda, undan so'nggi yillarda hamisha o'tirib baxtli sizlar bilan bo'lsin. İnşallah. Aytgandan kesin. Tamam jiramaydi lan. Endi жаңағы Kelin kuyov bir ko'z berib suratga tushsa. Как zo'r ish qilib qiladi. Aslida bizim muzikantlarning jamoasi juda obro'yi yo'q. Mashina kutasi değil mi? Siz kaçırma. Kaçırma. Buyur, bir puan. Ayakta hazırdan bastım koyuveririz yani. Kamera bastı. Ayakta bastım koyuverir hazırdan. So'ng bilan rozi bo'lib qolasan. Bastım zo'r ishlar jimib ketsin. Bunaqa kiravermizlar sizlar. Boshdan keyin. Qizlarga ayri tam bor. Oldu mu? Başlayıvereyim mi? Hava. Siz jedirin bunu endi. Şu oturganda bitta пожалуйста. Dasturxon to'lib tortib bersin javob. Baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin, o'g'il qiz ko'p bo'lsin. Oshlarni ham beraman. Ash 3 tane bo'lsin. Kelin bo'lsin. A? Qani hozir emasmi shunda? Kelin bo'lmagan bo'lsangiz, qani kuyovning oshnasini ham yediring. Kuyov bo'lmagan bo'lsa kuyov bo'lsin. Chiqsin bir qarashlar ustiga bir zot joppa olaylik, borib ketsin. Qani chopani yo'qmi? Chopani va kurtkasini uzatma. O'zlarini tamida borib Buna olmazmi boshqa? Bu kelinning elivi. Qani kostyum bir chiqardi voyna. Shu kostyum bir shu uchunmi? Bilmayman. Tamam. Iko Jo'sin qizlar. Ama şey qo'sha baxtli bo'lib, ular qizi ko'p bo'lishni unib o'sib yursin. Shu xonadonda hamisha to'y bo'lsin. Uyga borib Bo'lmos chiqayin demi. Qizlar o'tirmaysizmi? Ha, o'tiradi. Bo'ldi, kelinni tam atab qo'yinglar, borib. Nima qilasan? Alaytpan raqtay. Timur kaçırıyordun reklamı. Billboard için mi? Hele işi gülüsü. Man işi gülü. Man şu el koyan işi gülü. Bak. Bak bak bak. Şu el koyan man. Bunu açma alma. Ama dastarxon bunu kamera dastarxon uyga qo'yamiz. Qolib onalarni Ay maaşı bunlar. Buna iş gülümüz var. Ay maaşı sağ olun. Kedirse kedirip koyayım. Ha, kedirim. Hangi videoya tushiribsan? Şurada men. Rahmat sağ olun. Qizlar bo'lsa yo'qmi? Ukasida nevara to'ylarni. Qizlar uyda bormi yo'qmi? Kasım qo'lda bo'lsin. Gel abisine bir olsun. Gel gel. Rahmat sağ olun. Mana kelin kelin to'ylar kaçlar ama. Hakkım menga birov ber. Ben Ya qo'lim. Hele iş bu sırada bachchalar, hele bu bachchalarga birini dashlatib Mana bachchaga ham ber. Hava. Ma dashta bachchalarga ham beringizlar. Toshni olgan ko'p. Hava, ber berildi. Senga berdikmi? Bermadikmi? Bermadikmi? Al al. Ha, dua verin endi. Qo'llar qullu olsun. Hammamiz qullu olsun. Aşkımıza qo'shig'inlarimiz qo'sha qarasin. Baxtli bo'lsin, tog'atli bo'lsin. Hammamiz mana shularning baxtiga quvonaylik. Allohga amin. Aytganimiz kelsin. Ammalar bering. Qani yana bir sani. Qani Zuhra xola. Shu kirib ketdimi? Nima? Qizlarni tashlab ketdimi? Men qo'lim shunday. Ay shuga qo'ying kelar ha. Ya, Buzova kel bu yoqqa. Shuni bu yoqqa. Gider bu sefer tushmadi bu yoqqa. Yura pasha var. Pasha. Yosh qiz o'tiribdi. Konuşalım. Yok başka yıl yok, başka yıl. Hiç ait yaptık bitirdik. Türk kişi. Akşam Şiirmet'e aytmaydım. Ya Şiirmet'e aytmaydım. İlk Şiirmet'e boş berman. Adam necha orayman, olmaydi deman telefonni. Ochmayman. Akamning topqani to'yga nasib qilsin deyman. Yoshlarning uli qizi ko'p bo'lsin, dunyamiz tinch tursin deb to'yni ham sog'-omon yaxshi o'tkazinglar. Omad, sog' bo'ling. Yok şurada çap. Keyin Yok için jo'ymi? Yok yok. Ketar ya. Dasturxonda yetib 16 kilasi. Hech erta. Ozroq sheva. Videoda gaplaganlari ham bo'lsin, videoda gaplaganlar. Lekin kesib tashlab bu yerlarda. Aqsha yo'qmi? Bizga o'zal jibarasiz o'zimizga. Biz aqsha ichmaymiz. Gaplashtirmi? Gaplayman ekan. So'ng ko'tarishni ekan. Mening egizagim mendan o'pkaladi. Nimasi? Mening terim attig'i nima bilasizmi? Kim? Yulduz gapirdi. Rahat gapirdi. Endi Kamila Maruf bilan bir umr bo'yi mutluluklar tilayman. Nasib qilsa hech bir zaman dasturxondan hech qachon uzilmasin mehmonlar. Har zaman o'ynab, kulib, kuchli quvonib yuraman. Nasib qilsa inobatlarni baxtini, har şey qilib yuraman. Mutluluklar tilayman. Bemalol. Ana endi aziz mehmonlarimiz, joylaringizdan turib, guldiroz qarsaklar ostida kechamizning shahzodasi va malikalarini yor-yor taronalari bilan kutib olamiz. Marhamat, keling kuyovlarimiz. Mana kelin-kuyovlarimiz ham davramizga oldik. Endi esa hurmatli kuyovlar, sizdan katta iltimosimiz bor. Kelinoyimiz zerikib ketmasligi uchun oyningizni ochib qo'yishga ruxsat beramiz. Guldiroz qarsaklar ostida azizlar. Qani? To'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar. Qo'sha qarangizlar, to'ylar muborak bo'lsin deymizda. Ana endi keng davramizga hurmatli kelin-kuyovlarimizni baxt valsiga taklif qilib qolamiz. You look at me, babe, I'm gonna catch on fire. It's buried in my soul, the California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up that I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, though it's trying to ride. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I wanna be just a memory, baby. When I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us. To'ylar muborak bo'lsin. Qarsaklar bo'lsin azizlar. Tabriklaymiz. Salomat bo'lingizlar. Endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimiz, sizlarni taxtlaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Aziz mehmonlarimiz, sizlar ham joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Ukraina tojiklar, Turkmaniston o'zbeklar, yaqin yiroqdan Istanbulning barcha duroqdan tashrif buyurgan mehmon va mezbon, hazrati inson, Allohning farzi-yu insonning qarzi bo'lmish salomimni yo'llagayman. Assalomu alaykum o'tirganlar u turganlar, o'ylanganlar u bo'ydoqlar, xalajonlari-yu ammajonlari, to'yga kelgan quda jonlari, to'yga kelganlarga, kelmaganlarga, qarshimizda turgan kameramanlarga, orqamizda turgan san'atkorlarga tak kalomim qabul aylang salomim. Sizni bizni she'rga jamil-jam qilib turgan davramiz to'g'risidagi ikki yosh, biri oy, biri quyosh, Zuhra va Tohir, Farhod va Shirin, Layli va Majnun o'z baxti misolida ovlanib, tovlanib, hammaning ko'nglini birdek olib turgan kechamizning shahzodasi kuyovtura Ma'rufjon bilan kechamiz malikasi kelinoyimiz Komilaxonlarning baxt to'ylariga xush kelibsizlar aziz mehmonlar deymiz. Hurmatli kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan do'st-yorlari, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qavm qarindoshlari, mana shu yerga tashrif buyurgan san'atkorlar, kameramanlar, shaxsan raislik sifatida o'zimning nomimdan hurmatli kelin-kuyovlarimiz, bugungi tutgan baxt to'ylaringiz qutli muborak bo'lsin deymiz. Labingizdan kulgi, chehrangizdan tabassum sehri sira-sira arimasin. Biringiz oy bo'ling, biringiz quyosh bo'ling. Nasib qilsa kelgusi yo'l atrofingizda yulduzlar kabi farzandlaringiz aylanaversin deymiz. Ertakdagi malikaga aylangan, sultoniga kelin bo'lib saylangan kelinchak qutlaymiz bugun to'yingiz astonasi nurga to'lsin o'yingiz deb. Hurmatli mehmonlarimiz, endi esa har narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini ochib berish uchun tabrik so'z navbatini hurmat ehtiromida kuyovturaning Jabbor tog'asidan ilk bor tabrik so'z navbatini eshitmoqchimiz. Keling Jabbor tog'asi, kuyovturaning Jabbor tog'asi kelib bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini ochib berishga ruxsat bermoqchimiz. Dunyoda borimisiz, eldan orimisiz, bog'larda uchirgan atir gullarmisiz, eh o'g'illari kelinlari sevakli farzandmisiz, oila ko'rkisiz, oy jamolisiz deb Jabbor tog'asini to'y mikrofoniga taklif qilib qolamiz. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilsin, elning oldidan o'tsin. Tilaymiz yaratgandan 5 marta har kun barcha mo'min musulmonlar to'ylarga yetsin, to'y bo'lsin, bugungi baxt to'ylaringiz muborak bo'lsin deb. Assalomu alaykum, xush keldingiz akamiz. Mana bugun jiyanimnikida katta to'y tantana to'yni o'tkazyapmiz. To'yga kelganlaringizga katta rahmat. Sog'lig'ingizda to'yni yaxshi o'tkazaylik. Shu to'ylar davom etaversin. Hamisha yanimizda to'ylar bo'lsin. Shu to'ylarni davomini mamlakatlarda davom ettirmak bizni hammamizga nasib qilsin. Hammalaringizga rahmat aytaman. To'ylarimizni ochiqlik bilan qilamiz. San'atkorlarga, xizmatkorlarga katta rahmat aytaman. Rahmat. Guldiroz qarsaklar bo'lsin mehmonlarimiz, shuning bilan to'yimizni ochiq deb e'lon qilamizda. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, sizlarni joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Kelin-kuyovlarni ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan barcha aziz mehmonlarimiz, Hammalaringizni davramizda yozilgan keng dasturxonlar boshiga o'tirishga ruxsat beramizda. Barchalaringizga yaqinda ishtaha tilaymiz azizlar. Hurmatli mehmonlarimiz, bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini qiziqarli, ajoyib qilib o'tkazish uchun bizning Turkmaniston shahrimizning aziz barkamol yigitlaridan Vepa hamda singillarimizdan Dilshodaxon o'zlarining ajoyib qo'shiqlari bilan siz aziz mehmonlarimizni xushnud etadi deymiz. Navbatimizni endi san'atkorlarga beramizda. Hozir esa sizlar yemak vaqtida sizlar o'ynaydigan emas, sizlar tinglaydigan duyg'usal sharqlar yangraydi. Nega ko'zlaring ko'zlarimda boradi afsuslarga to'la. Hamma narsadan ketib to'yib, nega meni endi eslading? Nega kutganimda kelmading? Kechiraman menda kechganing. Mayli, meni sevmasang ham roziman, mayli. Nega qayg'urmasang ham mayli. Meni yo'qlamasang ham mayli. Mayli, meni sevmasang ham roziman, mayli. Nega qayg'urmasang ham mayli. Meni yo'qlamasang ham mayli. Yoqimli bir hidlar atrofimda, atirlarni surtdi aroqsa. Yaxshi ko'rsam turaman faqat sendan. Yaxshi ko'rsam nima qildi, yaxshi ko'rsam. Millionlikda turardim zumrayni. Bilmasliklarim millionlikli zumrayni. Shimolimga yaxshi ko'rsam nurgaydi. Yaxshi ko'rsam nima qildi, yaxshi ko'rsam. Mani qarab kimdi yuzga, nima bo'ldi? Atgimizga ham qoldi endi ko'zga. Olmayotgan bizga ulanman. Men bosdik ham nima qildi endi bizga? Onam aytgan sirjon bizga ulanman. Menga bir xat berarsan yangam aytdi. Bir kunga gaplashaylik deb aytdi. Meni senga mos emas deb kimlar aytdi? Yaxshi ko'rsam nima qildi, yaxshi ko'rsam. Atirgullar hidlaganda mos bo'ldi. So'ngimizni ezgulikka bas bo'ldi. Nafsi sevgi oshiqlarga bas bo'ldi. Yaxshi ko'rsam nima bo'pti, yaxshi ko'rsam. Sağındım hayalim, hayalimi sağındım. Olmazsa şükürler olsun, yaxşı varmısan. Olmazsa olmazımsan, bana lazımsan. Sana verin Allah'a şükürler olsun, yaxşı varmısan. Yansın aşkında, çak ateşi. Gel bana kara, saçlarım kara, yaman çıraylı sarı, gözlerim kara. Kadamın basıp bana bana, geldi yanıma tavana. Canıma sanırcı gitara, arsana arsana arsana. Kadamın basıp bana bana, geldi yanıma tavana. Canıma sanırcı gitara, arsana arsana arsana. Al canını al, sen yanımda kal. Sözle gene labinde bal damada bal. Kuzi oynama, bana kıynama. Sen özüne buncalar malı bağlama. Al canını al, sen yanımda kal. Sözlerini labinde bal damada bal. Kuzi oynama, bana kıynama. Sen özüne buncalar malı bağlama. Adamın basıp bana bana, geldi yanıma tavana. Çalama sanatçı gitara, arsana arsana arsana. Kadamın basıp bana bana, geldi yanıma tavana. Çalama sanatçı gitara, arsana arsana arsana. Seni kıyıya saldım, birinci bor hayotimda. Ey seni sevib qoldim, axir qo'shiq hayotimda. Seni men kuyga soldim, birinchi bor hayotimda. Ey seni sevib qoldim. Nilo nilo nilo, mani yomon kuydirding-ku. Nilo nilo nilo, mani yomon suydirding-ku. Nilo nilo nilo, mani yomon kuydirding-ku. Nilo nilo nilo, mani yomon suydirding-ku. Это любовь, самообман, и до утра я буду пьян. Виски, наркоз и облака, ты не моя, ты не моя. Это любовь, самообман. Наш разговор, пьяная боль. Время прошло, ты холодна. Теперь я с другой, ты занята. А может лучше будет вас это теперь? Я подобрал ключи, но не открыл дверь. И мне так жаль, что ты знаешь меня. Смеешь, что ты не моя. Это любовь, самообман. И до утра я буду пьян. Виски, наркоз и облака. Ты не моя, ты не моя. Это любовь, самообман. И до утра я буду пьян. Виски, наркоз и облака. Ты не моя, ты не моя. Самообман, и до утра я буду пьян. Виски, наркоз и облака. Ты не моя, ты не моя. Это любовь, самообман. И до утра я буду пьян. Виски, наркоз и облака. Ты не моя, ты не моя. Ceylan, ko'nglim aman, sen kim aman, Ceylan. Dillerim bana, dillerim bana vaylan, canıma aylan. Varmadı kastın cana, varmadı kastın cana. Aşkına düştüm, öldüm, kıydım yana. Kızlar otta yana, kızlar otta yana. Çayda bir sen Allah ancır ana. Ceylan, könglim aman, sevgim aman Ceylan. Dillerim bana, dillerim bana hayran, canıma hayran. Yüzüme yangın damar, yüzüme yangın damar. Yolda gülsün sabrım sabrım damar. Alnımı koydum ana, alnımı koydum ana. Derdime derman gel ve bana, bana. Ceylan, kimlim aman, sevgim aman Ceylan. Dillerim bana, dillerim bana hayran, canıma hayran. Гуляю с тобой, и мы вдвоем стояла береза, красой как рожок, и твой белый дом. Стоял наш камин, пылал наклен. Любовь и сон, я тебя найду, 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 я тебя обниму. Буду ниже целовать, целовать тебя, это крепко обнимать. И любовь и сон, я тебя найду, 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 я тебя обниму. Буду ниже целовать, целовать тебя, это крепко обнимать. О, любовь моя, счастье, что ты за мной, помнишь наш сон, и тебя не уйдет, и найдет земля, как мне без тебя, если бы не было сам, потерял меня. тебя. Это как я обнимать. Или Бог ислал, я тебя найду, найду, найду. Это я обниму, буду держать, целовать, целовать тебя. Это как я обнимать. Положение зор-зор, проблема ногой, кайфуй за мной, за мной. Настроение зор-зор, положение зор-зор, проблема ногой, кайфуй за мной, за мной. Кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Yanında красотка, 90-60 походка, одна виски водка, танцуй за мной, за мной. Yanında красотка, 90-60 походка, одна виски водка, кайфуй за мной, за мной. Кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Зажигай, зажигай, кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Anbari, qaysi makon sarbari, Feruza yoqmasan qaysi konga qarib, Sahabatda bo'lib istonning manbari, o'zing solding qalbima ketar ko'zimdan nari, kimni sevar yorsa sevaman ey pari, mana bir bog' bor, mana bir bog' bor, mana bir bog' bor, mana bir bog' bor. Hamma Gülüm seni kimler sararlardı? Tutadın senin de gelenlik yarasını, ayamadın boylarını sarasını. Bir haber var, dün qo'yib so'ydim nikoh. Yaxshi olsun. Yine gülecek bu, bakar olacak bu. Neden olanınla bozulacak bu. Hem dediklerine paylanacak bu. Fenemedi hemen yalı bolacak bol. Ene şey, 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 şey. Anne yerine şey, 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 şey. Anne yerine şey. Kaymadım dedim sana, duymadım dedim sana. Kaymadım dedim sana, duymadım dedim sana. Yarana sana, yarana sana. Bunca kıynama bana, bunca kıynama bana. Gözüm sana ah verdim, gözüm sana ah dedim ay. Kaymadım dedim sana, kişmişim dedim sana. Kaymadım dedim sana, kişmişim dedim sana. Yarana dedim sana, yarana dedim sana. Bunca kıynama bana, bunca kıynama bana. Qo'shiq aytib keldim sizlar tomonga. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda mana qizlar gap otadi yomanda. Xorazmdan salom aytdim salomda. Qo'shiq aytib keldim sizlar tomonga. Я не знаю, что сказать тебе встречи. Не могу найти хотя бы пару слов. А не долгий вечер, а не долгий вечер. Скоро станет ночь и темный без снов. А не долгий вечер, а не долгий вечер. Станет ночь темную без снов. И снова всегда я ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, всегда я ночь, и все мои тайны. Но даже если помочь не можешь, и темнота твоя. Ни одному совсем, совсем ничего. Yeah. Davramizda jo'shib-jo'shib o'ynagan mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Aziz mehmonlarimiz, ko'rib turganingizdek kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylari juda-juda ajoyib qiziqarli qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan avjiga chiqib ketdi. Endi mana shu yerda ko'rib turganingizdek to'y egalari tomonidan bir nechta ro'mollar, parfumlar davramizga prezga qo'yilgandir. Hamda mana shu yerda Ma'rufjonning Gulchinar opasi tomonidan 100 TL press davramizga kelib tushgandi. Davramizda eng yaxshi o'ynagan mehmonlarimizning ismlarini tutmoqchiman. Kelib prezlarni olib ketishni so'raymiz. Marhamat qilib mana shu yerga prezlarimiz uchun Guldasta tog'asining qizi, Gulchinar opasi, Farida opasi, Gulmira yangasi, kelingizlar, sizlarni davramizga prezga taklif qilmoqchimiz. Guldasta, Gulchinar, Farida, Gulmira hamda Oybilak va O'g'ilay opalari. Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz. Qani? O'ynang! Singlimiz, bizlar topshiring. Chiring. Ahe. O'ynang! Qani? Endi esa yana ham prezlarimiz shu davramizga Maqsad ukamiz, Doston, Behruz akasi, kelingizlar, sizlarni taklif qilmoqchiman. Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz Behruz, Maqsad, Doston, Farhod hamda Gulzira, Gulzoda opalarimiz, sizlarni ham taklif qilmoqchiman. Kelingizlar, ismlarini zikr etilgan mehmonlarimiz Maqsad, Doston, Behruz, Farhod, Gulzira, Gulzoda. DJ Ruslan presents. Endi esa mana shu yerda to'yimizni jo'shtirib o'ynagan shu yerda Kuyovturaning ko'ristosh o'rtoqlaridan Serdar akamiz uchun mana shu yerda Gulchinar opasi tomonidan qo'yilgan 100 TL prezda Serdar akamiz sizga bermoqchimiz. San'atkorlarimiz chiroyligina sozlar ostida Serdar keling. Rahmat. Prezga chiqqan mehmonlarimiz salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Yo'qchilik ayolga emas, erkakka kelar ekan sezinib. Dardu hasrat yer ekan ko'ngil to'rini. Ko'z yoshing yuvmaydi zamin sho'rini. Ba'zan murda ham topolmay qolar ekan go'rini. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rana. So'zing ham o'tmay qolar ekan goh. Qochadi oshna og'ayni sizni ko'rgan chog'. Qani ishongan bog', Suyangan tog' yo'qchilik yiqitar. Yigit zo'rana. Tashvishlar o'raydi to'rt tomoningdan, tosh chiqaveradi yegan noningdan. Eh, ba'zan o'zingnikilar ham o'tkazib yuboradi joningdan. Yo'qchilik yiqitar. Yigit zo'rana. Omad yo'q, atalagi ham o'tmaydi tishi. Yo'qlab kelmas ekan bir yaqin kishi. Nomardu pastkashlarga tushadi ishi. Yo'qchilik yiqitar. Yigit zo'rana. Yigit yiqilsa nopok xotin to'ra. Ko'rmaganning ko'rgani qurisin jo'ra. Ukajon, so'rasang bandadan emas, Xudodan so'ra. Yo'qchilik yiqitar. Yigit zo'rana. Salomat bo'lingizlar e'tiborlaringiz uchun. Iloyim baxtimizga yigitlarimizning oyoqlariga tosh tegmasin. Baxtimizga yigitlarimiz omon bo'lsin deymiz. Endi esa navbatimizni tabrik so'z navbatiga o'tgan holda hozirgi tabrik so'z navbatini hurmat ehtiromila Kuyovturaning kursdosh o'rtoqlaridan Serdar hamda Oynura singillarimiz kelingizlar, tabrik so'z navbatini sizlardan eshitmoqchimiz. Kuyovtura Ma'rufjonning Serdar, Oynura kursdosh o'rtoqlari kelingizlar. Barcha kursdosh o'rtoqlari kelingizlar, sizlarni taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan hurmatli mehmonlarimiz. Annemiz Ma'ruf, kelinimiz Kamila, to'ylarimiz qutlu bo'lsin. Sevgi bilan tutgan elleriniz hech ayrilmasin. Allohjon o'g'illi bo'ling, qizli bo'ling. Sizning o'chog'ingizga kelsak, elmidami to'y deb keladi. Allohjon Rossiyada, Tojikistonda, Turkmanistonda to'yingizga qatnashib bilmadik kursdoshlarimizning adından ham qizg'in va mahrli qutlayan. Yana bir gezak to'ylaringiz muborak bo'lsin. Kursdoshlar qolmablar, go'rka! Go'rka! Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlarimiz. Bugun kursdoshimiz Ma'rufjonning to'yi ekan. Shu ikki yoshga baxt, uzoq umr tilab qolamiz. Nasib qilsa endigi jil beshik to'ylarda o'tirmak hammamizga nasib qilsa. Sizlarga baxt tilaymiz. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlar. Qadamlarimizga hasanat. Yaxshi o'tirsakmi? Kamchilik bo'lsa endi to'ychilik. Ma'rufjon kursdoshim, ukam, hamsiyam, ukam, birlashgan qo'llarim hech qachon ayrilmasin. Allohjon nasib qilsa baxtimni bersin, taxtimni bersin. Kelinning oyog'i dushimli bo'lsin. Atirgul egilsa soya bo'ladi. Ikki ariq birlashsa daryo bo'ladi. Ma'ruf ukam kelinga qarab bir kulsa, o'rtada muhabbat paydo bo'ladi. Ma'rufjon, kursdoshlarning atidan aytgan kichkina podarkamizni qabul qil. Rahmat kursdosh o'rtoqlari, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Mana shu yerda endi hurmatli kelinoyimiz. Siz uchun mana shu yerda Turkmanistondan otangiz, onangiz ko'rintili bugungi to'ylaringizni tabrik etyapti. Kameraman, keling, tushunasiz. Hurmatli akamiz, yangamiz, to'ylaringiz muborak bo'lsin ilohim. To'ylaringiz to'ylarga ulashsin. Doimo xonadoningizda to'ylar ovozi baralla yangrayversin. Nasib qilsa Qizingiz borgan joyida toshday qolsin deymiz. Kameraga ko'rsatasiz. Mana kelinoyimizning otasi bilan onasi tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Yana bir marta to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat kelin kuyovlarimiz. Endi esa hurmatli mehmonlarimiz, mana shu yerda olib keling. Daftarni olib keling. Mana shu yerda yana prezlarimiz bor. Kelinoyimiz yana qudag'iylar tomonidan Rohatay, Nilufar, Nadira hamda Barno mehmonlarimizni prezga taklif qilmoqchimiz. Va chiroyligina sozlar ostida ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz Rohatay, Nilufar, Nadira, Barno. Ishday. Hey! Ha! Jo'shib, jo'shib qilib. Ha! Ha! Barakalla. Hey! Jo'shishmangizlar, sigirlarimiz. Ana! Jo'shib, jo'shib. Ha! Salomat bo'linglar. Ha! Oramizda jo'shib, jo'shib, salomat bo'linglar. Omon bo'linglar. Hurmatli mehmonlarimiz, endi esa yana ham to'yimizni qolgan joyida davom etamizda navbatimizni san'atkorlarga beramiz. Barcha zavqlari qaynoq aziz mehmonlarimiz, hammalaringizni keng davramizga, Ortigoyiga taklif qilib qolamiz. Marhamat san'atkorlarimiz, qo'shiq navbati sizlarga. Yoshlar Qasam tutmadan Hidlaganlarim qani, Ularga to'g'rilganlarim qani. Bir kunda hammasidan ayırding, ayırding. To'g'ri bergan va'dalaring qani. Ko'zni chog'larim shaharli bo'lib ketdi, Dilda mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgili o'lsin qaylarga ketayman. Ko'zni chog'larim shaharli bo'lib ketdi, Dilda mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgili o'lsin qaylarga ketayman. Foydasi yo'q, insofing ham yo'q seni. Bir kunda hammasidan ayırding, ayırding. To'g'ri bergan va'dalaring. Ko'zni chog'larim shaharli bo'lib ketdi, Tepa mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgili o'lsin qaylarga ketayman. Ko'zni chog'larim shaharli bo'lib ketdi, Tepa mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgili o'lsin qaylarga ketayman. Canımga berdim, sen qaningdagi gap so'zlar shaharni kezdim. Qishloqdagi yulduzlarimni kimdir o'tsagan lablaring bolarimdan bo'lay agar voz kechaman qishlog'imning tog'laridan. Ko'z burchag'im shaharli bo'lib ketdi, Tepa mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgilim qo'ysin qaylarga ketayman. Yolumuzdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'yinlama yurak, yurak, yurak. Unga shu bugun kerak, kerak, kerak. Yolumuzdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'yinlama yurak, yurak, yurak. Unga shu bugun kerak, kerak, kerak. İnşongasan, balki sen ham, İnşongaman, balki men ham. Aldadi yor ikkimiz, bilmadi yor ikkimiz. Biz kuyganlar kuymagandek, ko'rsatarlar xiylaganlik. Qachon bitar haqiqat yarang, qachon bitar haqiqat yarang. Yolumuzdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'yinlama yurak, yurak, yurak. Unga shu bugun kerak, kerak, kerak. Yolumuzdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'yinlama yurak, yurak, yurak. Unga shu bugun kerak, kerak, kerak. Gapini tinglama yurak, dilozorlaringga suylama yurak. Yor bizdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'yilama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yor bizdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'yilama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. O'zgan chog'im qo'limdagi ko'zmunchog'ing uzilibdi. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni, bir do'stim bor o'rgatadi bolalikni. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni, ay bir do'stim bor o'rgatadi bolalikni. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Hey do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey do'stim, do'stim, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan, bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan, bir do'stim bor hozirda hozirlikda oramizdan yuragimiz so'lib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan, ay bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan, bir do'stim bor hozirda hozirlikda oramizdan yuragimiz so'lib ketgan. Dostum, dostum, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Hey dostum, dostum, sog'intirdi, sog'intirdi bolalikni. Ayırma gitmedi dostlarımdan, haber alıp turar buradan dostlarımdan. Toy çın dostlarım da beraberce, bu dünyada normal dostlar düşman yaşı. Allah ayırma gitmedi dostlarımdan, haber alıp turar kemal dostlarımdan. Toy çın dostlarım da beraberce, bu dünyada normal dostlar düşman yaşı. Dostum, dostum, sağındın mı, sağındın mı bolalikni? Dostum, dostum, sağındın mı, sağındın mı bolalikni? Esnaradi har dam yodimdasan, jon do'stimsan, tilimdagi jonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymayman doim yonimdasan. Do'stim deb yolg'on, do'st bo'lmaydi bo'lsa sharob yoki jalol. Qayda bo'lsang ham kim bo'lsa sog'. Mening do'stim, mening do'stim, do'stim bu dunyo kelar ketar, yolg'onchilar hamma yaxshi yomon yetar. Yurgan do'stlarim aytar, mening do'stim, mening do'stim. Hamda kunlarda quyosh bo'lgan o'zing, erkan kunlarda bo'lar aytgan so'zing. Yaxshi bo'lib ketishimga yetar ko'zing, to kunda qadrli ham eng yaqin do'st. Do'stlarga dunyoning oxiri yolg'on, do'st bo'lmaydi bo'lsa sharob yoki jalol. Qayda bo'lsa ham kim bo'lsa sog' omon. Mening do'stim, mening Sana. Do'stlar. Dushman yaxshi. Dostum, dostum, sog'indimmi, sog'indimmi bolalikni? Dostum, dostum, sog'indimmi, sog'indimmi bolalikni? Qo'shimiz davom bilan kuyovchidan akalar hurmatlari uchun lazgi. Aşkanlı köyde dona, eşitken var. Aşkanlı köyde dona, eşitken var. Oynayan xaralar, xarazm eskisine. Oynayan xaralar, Xivanın eskisine. Söyleme eysene, kimni sever yarsın? Ala kız boy boy boy, qara kız boy boy. Ala kız boy boy boy, qara kız boy boy. Ala kız boy boy boy, qara kız boy boy. Ala kız boy boy boy, qara kız boy boy. Charchamasdan jo'shib-jo'shib o'ynagan mehmonlarimiz, hormasdan tolmasdan o'ynagan azizlar. Endi hurmatli mehmonlarimiz, to'yimiz davom etadi. Hozir davramizga prezlarimiz bordi. Davramizda eng yaxshi o'ynagan qizlarimiz bo'ldi. Marhamat qilib qizlarimizdan Yulduz, Zamira, Mehrigul, Roza, Rahatay hamda mana shu yerda Nilufar singillarimiz. Sizlarni prezga taklif qilmoqchimiz. Takroran ismlaringizni tutaman. Yulduz, Zamira, Mehrigul, Roza, Rahatay hamda Nilufar. Kelingizlar, ismlari zikr etilgan singillarimiz. Buyurun. Mana qizlarimiz. Jo'shib-jo'shib. Buyurun. Ha! Kutganlarimiz, rahmat davramizda prezident mehmonlarimiz. Endi şimdi diğer misafirlerimiz. Ağzımızı tatlandıralım. Sonra oyuna devam edelim. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, sizlar uchun hayajonli daqiqalar yetib keldi. Sizlarni orqaga olamiz. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, marhamat, sizlarni shirinlik tortlar boshiga olamiz. Yo'q, qo'l berasiz. Dunyoni qarashmang odamlar. Ikki ko'z to'proqsiz qolmagan. Qolmaydi dunyoda olmagan. Hech kimga vafosi bo'lmagan. Odamlar dunyoni qarashmang. Iskandar dunyodan o'tdi-ku. Ondan ham barchasi qoldi-ku. Bir-biringiz bilan ishlashib, odamlar dunyoni talashmang. Qara, shirinlik tortlari davramizga kelsin. Marhamat. Shirinlik tortlari davramizga. Shirinlik tortlarini olib kelingizlar, aziz mehmonlarimiz. Bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylariga atalgan shirinlik tortlari kelishyapti. Oshlari, guldiroz, qasanglar bilan qara. Shirinlik tortlari. Qo'llarni birgalikda olashib, jajjigina kelin-kuyovlarimiz shirinlik tortlarini bir-birlaringizga taqdim etasiz. Hamma ham dunyoga yig'lab keladi. O'tkinchi qayg'ular xandalarimiz, kim haq kim nohaq Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Kimga shon kerak, kimga bir tanom. Kim shonim, kim esa miskin davraxon. Ojizi ham bitta, senda ham bir jon. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Bitta dard ichida bitta jon. Ikki bor yashashga yo'q imkon. Odamni to'ydirar bir tanom. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Ha? Şampanslar. Qadaqlar so'zini kelin-kuyovlarning baxtlari uchun. Oshlari qadaqlar suzilsin. Oq bugun sevinchlar sig'maydi qalbga. Bozordan o'ynagan noz qilmoq uchun bellur qadaqlar ko'tarilsin yana. Kelin-kuyovlarning baxtlari uchun 1 2 7 katta. Ko'taring do'stlarim shu qadaqlar. Dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadaqlar Ma'rufjon hamda ana shunda kelinoyimizning baxt to'ylari uchun olaylik. Hayotlaringiz oldingizdagi tort kabi shirin bo'lsin. Shampanskidek joshqona bo'lsin. Kitobning mazmuni bo'lsin. Ko'ytan suvlaridek tiniq bo'lsin. Martabangiz ko'ytan tog'laridek baland bo'lsin. Umrlaringiz ko'ytan chinorlaridek uzun bo'lsin. O'g'il bolani boshiga davlatini sochib qo'yarkan, qizaloqni ravo ko'rganda Alloh jannat eshiklarini ochib qo'yar. qaynotang, otang bo'lsin kelinchak. Uyingdagi qaynonang, onang bo'lsin kelinchak. Yoningdagi Ma'rufjon, yoring bo'lsin kelinchak. Astonasi nurga to'lgan uying bo'lsin kelinchak. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin. To'ylar qilsin, elning oldidan o'tsin. To'yimiz yaratgandan 5 marta har kun. Barcha mo'min musulmonlar to'ylarga yetsin. To'y bo'lsin, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Ana endi navbat yetib keldi. Kelinimizning guvohlari, kuyovlarning oshlari, kelingizlar. Rinat, давай! Ma'ruf oshna, Kamila, kelin, nasib bo'lsa, baxtli bo'linglar. Ma'ruf bilan Kamila hurmat qilgan hamma mehmonlarga rahmat. Nasib bo'lsa to'yimizni yaxshi o'tkazaylik. Endigacha nasib bo'lsa 5 to'ylarda o'tirib yurmak nasib qilsin. Dost to'y bilan to'y yuragimdan qutlayman. Endigi nasib bo'lsa Allohjon sizga baxtdan taxt tilasin. Who knows the one Şehirlik sevgi odun yaktı. Ufayar bolsan koy sen de. Dostum kucağın kızdır soğutma. Gelincik duydum geldi benim ceyim duyunca. Gözlerden bir içki yaş tantırsın harikaydı nasıl yar. Gelincik osman'a serip yıldızlardan keşfin yasak. Dileriz bazı tat şu tahtam yüzüm yıkılmasın. Büyümediğim işe balıklı çağın sesi yanansın. Bahtlı bor bro, bahtın olsun, bahtın olsun. Cuanlar birbirine düştü. Bütün kenar yakın bey güçtü. Asmanda baht kerteleri uçtu. Bahtlı bor bro, bahtlı bor bro. Bugün dostumuzun bahtlı günü. Sayılamanlı otur günü. Dostan girelim bilesin. Endi mehmonlarimiz ikkinchi majlisimizga arkadaşlar sizlarga davet ediyoruz. Marhamat arkadaşlar. Sizlar ham davetlisiniz. Ikkinchi majlisimiz sizlar uchun. Мне радостно и легко мне покинуть тебя привело. Я помню, любимая, помню сияние твоих волос. Мне радостно и нелегко мне покинуть тебя привело. Я помню, ты мне говорила, пройдут голубые года, и ты позабудешь, мой милый, с другой у меня навсегда. Я помню, любимая, помню сияние твоих волос. Мне радостно и нелегко покинуть тебя привелось. Geceler, ah geceler, sana yetmeye tüzümceler. Geceler, geceler, ah geceler, sensiz yaşam olmaz andırceler. Geceler, geceler, ah geceler, bana azapları beni şaçalar. Geceler, geceler, vay geceler, sensiz yaşam olmaz andırceler. Hayrana hayrana buldum hayrana, Rossiya Türkiye'de buldum sasaya. Geceler geceler ah geceler, bana azaplarını bir düşün çalar. Geceler geceler vay geceler, sensiz yaşam olmaz haydi geceler. Bo'lmadi mehmonlarimiz, mana shu yerda singillarimizning o'zini bir qo'shiqlari bor ekan. Keling, singil emas, kelinoyimizning do'stlari. Kelinoyimizning do'stlari, kelingizlar. Davrani kengroq olingizlar mehmonlarimiz, faqat kelinoyimizning dugonajonlari sizlar chiqasizlar. Singillarimiz, kelingizlar. Singilimiz, keling, bir qo'shiqlar. Endi mehmonlarimiz hozir. Давайте, девчонки, потанцуем! So seductive. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Hold it, girl, don't you stop. Keep on till you hit the spot. Oh, I take you to the candy shop. Yeah. I want to taste the lollipop. I like to spend it all night. Come on. I want to hit the spot. You can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be a, I'll be a. In a hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you into. Got the magic stick, I'm the love doctor. And your fans teaching you about how I sprung, I got you. When you show me you can work it, baby, no problem, get on top and get you bounce around like a little rocker. I'm a seasoned vet when it comes to you. After you woke up a sweat, you could play with it. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I'm melting you, girl, not yet. I'm out in the shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Ooh. I take you to the candy shop. I wanna taste the what I got. I let you spend all you got. Keep going till you hit the spot. Girl, what we do, and where we do, the things we do, are just between me and you. Give it to me, baby, nice and slow. I'm on like yeah, the rodeo. You ain't never heard it sound like this before. Cause I ain't never put it down like this. Soon as I come through the door, she get the pulling on my zipper. It's like it's a race, you could get undressed quicker. Isn't it ironic how ironic it is to watch that dogs? Had me thinking about that after I'm gone. Like right at the right time. Lights on, my lights off, she like it. So seductive, you should see the way she whine. Her hips are so long. To'yga arami ko'pkari, ko'pkaridan sovunma, ayirsan ham. Boshing ko'tar, yashagin yigitga bos. Chalag'on boshing ko'tar, yashagin yigitga bos. Ostonda o'tirgan o'zingmi, burguga kelgan o'zingmi? Ostonda o'tirgan o'zingmi, burguga kelgan o'zingmi? Shaylandim ovozda bevafo, davraga kelsam o'zimga. Shaylandim ovozda bevafo, davraga kelsam o'zimga. Bilaman shu dunyoda o'tkinchi erur, hayot maydoni bilsak, asli o'zi ko'tarar. Bos, bos, qamchi bos, alchoq yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, alchoq yigitga mos. Ey yigit boshing ko'tar, yashagin yigitga bos. Cholag'on boshing ko'tar, yashagin yigitga bos. Endi esa mana shunda kuyovtura Ma'rufjonning oshlari faqat ularning ham o'zal tanslari bor, o'zal sharqalari bilan. Hech kim chiqmasin, faqat oshlari. Oshlari. Oshlari, istab shu. Deep is always drama in the club, and now I'm a dream. Everybody show me love for you sound like Eminem. You can play it, love. You go in that dream, go down, Jesus is everything to come out of the weed. If you watch I move, you know let me for a play, I'm pin. Been here with a future, but I don't wanna live. And I said, Jesse, you out to let me, I wanna live it like they are. Na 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 na. Goodbye. rat. Baxşigini beradidan aynag'iz. Duo bilmesi ko'ren odamzod, Aqoshim hayronidan aynag'iz. To'y kuni sinadim seni pelirat, Baxshigini beradidan aynag'iz. Aynag'iz, aynag'iz, ben sevgim aynag'iz, ben sevgim aynag'iz. Seni sevdim, beni sevdim, dolan beri aynag'iz. Aynag'iz, aynag'iz, ben sevgim aynag'iz, ben sevgim aynag'iz. İntizarım aynag'iz. Yuzingga qara, qoshing ay bo'lar, sadaq tushdan meni hayrona qo'yar. Gülüşib nelarim, armana qolar, aql qo'shib hayronida aynag'iz. Haq yuzingga qara, qoshing ay bo'lar, sadaq tushdan meni hayrona qo'yar. Gülüşib nelarim, armana qolar, aql qo'shib hayronida aynag'iz. Aynag'iz, aynag'iz, ben sevgim aynag'iz, ben sevgim aynag'iz. Seni sevdim, beni sevdin, gördüm beni aynag'iz. Aynag'iz, aynag'iz, ben sevgim aynag'iz, ben sevgim aynag'iz. İntizarım aynag'iz. Barakalla, davramizni jo'shib-jo'shib o'ynagan mehmonlarimiz, aziz mehmonlar, o'zlaringiz bilasizlar, vaqtimiz 11 ga qadar chegaralangan. Vaqtimiz bo'ldi, uzr tilaymiz. Endi hurmatli mehmonlarimiz, bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylari juda-juda ajoyib qiziqarli o'tdi. Kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan do'st-yorlari, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qavmi qarindoshlari, kechamizga tashrif buyurgan san'atkorlar hamda to'yning boshidan oxirigacha tasvirga olgan Layla Production studiyasiga, san'atkorlarimizdan Vepa hamda Dilshod og'aga san'atlaringizga san'at, ovozlaringizga ovoz bala qo'shilaversin demizda. Endi to'yimizni jamlagan holda Jabbor tog'asi keling, duo bering. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Tog'asi keling, duo bering bugungi to'yimizni jamlagan holda. Sizlar uchun zakrichedan so'ng bitta qo'shiq bo'ladi. Akamiz sizning hurmatingiz uchun. Aziz mehmonlar, shu bugun to'y bo'layotgan ekan, to'yni yaxshi o'tkazdik. Men hamma shu ag'ayinlarimdan, keyin ketgan mehmonlardan nima qilaman? Endi hamisha shu o'g'lim bilan qizim umrgacha ayrilishmasin, to'yning davomini shu yoqda o'tay. Bizning Ko'chanchoyning aziz avlodlari hamisha bizni qo'llab tursin. Amin. Amin. Aytganingiz bajo kelsin. Madinaga Muhammad, Xo'ja Aliga rahmat. Kimki amin aylasa, yetti pushtiga rahmat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va salomga salovatlar bo'lsin demizda, avval Xudo yosh bersin, do'stlik to'la osh bersin. Ketmas davlat keng bino, qozon to'la osh bersin deb sizlar uchun zaklичительni bitta qo'shiq bo'ladi mehmonlarimiz. Keyin yor-yor taronalar bilan kelganlarimizni Bor eslatadi bolalikni. Sağ jo'natamiz. Marhamat. Baxtli to'ylar yana. Sabır yetmez mi deyman, yorim chiroyli edi, bu gitmez mi deyman, yillar berma bo'ldi sinay, sabr yetmaz mi deyman, yorim chiroyli edi, bu gitmez mi deyman. Ulfatim bo'lgin sevgilim, sendan boshqa kimim bor, sendan boshqa kimim bor. Eshitdingmi yor yorni ketayotgan bizni yora, ketayotgan bizni yor.